Hammaga salom. Siz uchun ajoyib va qiziqarli suhbatlarimizni taqdim etishda davom etamiz. Bugungi suhbatdoshimiz shaxmat bo'yicha jahon chempioni Nodirbek Abdusattorovning dadasi Fazliddin Ochilov. Bugun suhbatdoshimiz bilan chempionning bolaligi va uning shaxmatdagi faoliyati haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Mana Nodirbek bilan uchrashish imkoni bo'lmadi. Mana shu uchun siz bugun otasi sifatida sizni taklif qildik. Nodirbek bilan suhbatlashganday bo'lamiz degan umiddamiz, chunki chempionimizni ota-onasidan yaxshi biladigan inson yo'q baribir. Harakat qilamiz. Nodirbek haqida qanaqadir savollarga batafsil javob berishga. Endi Nodirbek juda ham bandligini hisob qilgan holda mana shu intervyuni o'zim sizga javob berishga anchadan beri va'da qilib yurgandik. Shu va'dani bajarishga harakat qilamiz. Haqiqatan ham ancha paytdan buyon siz bilan gaplashyapmiz. Yaqinda 1 yil bo'lishi ham mumkin-da. Biz intervyu belgilaymiz Nodirbek bilan deganimizga. Mana 1 yilki har telefon qilganimda Nodirbek u yoqqa ketdi, bu yoqqa ketdi degan xabarni bizga berasiz. Nodirbek o'zi 1 yilda nechta davlatga boradi? Endi hozir aniq hisoblab chiqish uni o'tirib hisoblab chiqish kerak. Negaki uni kalendar musobaqasi juda tig'iz, ayniqsa 2023 yil Nodirbek uchun juda bir nima desam bo'ladi. Juda bir faol yil bo'ldi musobaqalar da qatnashdi. O'sha 2023 yil o'sha yanvar oyidan boshlab Tata Steel Vikanzidagi eng nufuzli jahondagi eng nufuzli shaxmat xalqaro shaxmat turniridan boshlagan bo'lsa, undan keyin o'zi musobaqalar bir-biriga ulanib ketadi. Undan tashqari musobaqalar o'rtasida shug'ullanish, mashg'ulotlar, murabbiylari bilan mashg'ulotlari bor. Ozgina dam olish grafiklari o'shanga mana shu shuni hisobga olgan holda ko'p mana shu muxbirlarimiz o'sha sayt nimalari televideniya ko'pincha xafa bo'lishadi bizdan. Vot mana Nodirbek bizga intervyu bermayapti, kelmaydi, bayram nimalarda, tadbirlarda ko'pincha qatnashmaydi degan savollar tug'iladi. O'sha uchun ozgina oydinlik kirib ketmoqchiman. Bundan oldingi nimalarda ham aytib o'tgandim. Nodirbek agar mana shunday tadbirlarda qatnashadigan bo'lsa, uni mashg'ulotga yoki musobaqalarga qatnashga vaqti bo'lmaydi. Intervyular beradigan bo'lsa, intervyular yo nimalar beradigan bo'lsa, musobaqalarga tayyorgarlik jarayoniga ta'sir ko'rsatadi bu. Shuncha uchun ko'pincha uzr so'raymiz. Ko'plar to'g'ri tushunadi. Shuning uchun shaxmat ishqibozlari ham mana o'sha Nodirbekni muxlislari ancha ko'p, nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro nimada maydonlarda ham. Shuning uchun iloji boricha o'sha Nodirbek o'rniga o'zimiz javob berishga, qanaqadir qiziqtiradigan savollarga, Nodirbek haqidagi o'sha turnirlardagi qatnashish natijalari haqida o'zimiz javob berishga harakat qilib boramiz. O'sha muxlislarni ranjitmagan holda. Nodirbek bilan bo'lgan suhbatlarni ko'rib chiqdim, aynan oyisi va siz bilan bo'ldi. Ranjigan paytlari bo'lganmi, oyijon yoki dadajon? Mana bu savolga bunaqa javob beribsiz, bunaqa javob berishingiz kerak edi degan paytlari bo'lganmi yoki ko'rmaydimi intervyularni? Ko'rib turadi, iloji bo'lsa ko'rib turadi, lekin unday ranjigan holatlar, unaqa holatlar men yodimda yo'q. To'g'risini aytsam, negaki biz albatta o'sha bo'lgan savollarga bo'ladigan bo'lgan voqealar haqida gapiramiz. Unday masalan o'zimizdan olib yoki osmondan olib unaqa faktlarga tayangan holda javob berishga harakat qilamiz har bir savolga. Shuning uchun hech qanaqa bunaqa nima deydi tushunmovchiliklar o'rtamizda bo'lgani yo'q. Nodirbekning kundalik rejimi mana aytib o'tganingizdek grafiki juda tig'iz. Bu aynan uni yoshligidan menga kelgan ma'lumotlarga ko'ra 3 yoshidan adashmasam 4 yoshidan, to'g'rimi? 3.5-4 yosh atrofida bog'chaga borardi. Bog'cha yoshidan boshlagan. Shaxmat. 3 yosh maktabga bormasdan. 3 yosh deb oladigan bo'lsak, 3 yoshdan bu rejimga moslashish uchun qiyin bo'lmadi. Mana bugun u 10
19 yaş adresimiz. 19, 20 yaş kararıp gittim. 19 yaş olup 20 yaş. 20 yaşlı çempiyon için bu kançalık kıyın emas mı demek için? Şimdi yaşlıgı da biz bunçalık bunaka ne dedi? Nagruzka ya ki oşa bunçalık tığız rejim bulmagan. Cedval, gün cedvali. Nega ki bolani yoshligidan birdan bunaqa faol katta og'ir mashg'ulotlarga berish uni bezdirib qo'yadi. U Nodirbek uchun o'sha bog'cha yoshidagi o'sha 3,5 4 yoshda akasi bilan opasiga qiziqib shaxmatga kirib kelgan bo'lsa, biz uni o'yin shaklida ko'pincha o'sha musobaqa shaklida shug'ullanishiga harakat qilganmiz. Ayniqsa bunga opasi Bahora shaxmatga borishi o'sha opasi bilan yosh orasidagi sal kichikroq bo'lgani uchun akasi katta akasiga qaraganda opasiga ko'pincha musobaqa o'ynab o'sha murabbiylar bergan topshiriqlarni ko'proq bajarishga, tezroq bajarishga harakat qilardi musobaqa shaklida. O'shanda bolada bezish bo'lmaydi. Ko'pincha undan tashqari jismoniy mashqlar qildirishga harakat qilamiz. O'yinlar o'ynashga o'sha yoshligida o'sha badminton, futbol, men o'zim ham bu sport turlariga qiziqib turaman. Shuning uchun iloji boricha bo'sh vaqtlarda o'sha mana shunaqa o'yinlar bilan shug'ullantirishga, uni o'sha jismonan chiniqtirishga harakat qilganmiz. Shuning uchun ham agar bolaga birdaniga shunaqa bir yoshligidan katta nagruzka, og'ir nagruzka beradigan bo'lsa, u bezib qolishi mumkin. U sportdan nima deydi? Bezib qolib, u sportga daje qiziqishi so'nishi mumkin. O'sha uchun bolani iloji boricha o'ziga sal qo'yib berish kerak. E, o'sha qiziqadigan nimalariga iloji boricha nima deydi? Uni o'zi xohlagancha xohlaganchalik shug'ullanishiga nima qilib berish kerak. Sharoit yo'llab berish kerak. E, qiziqtirish ham kerak. Albatta nazorat qilish kerak o'sha murabbiysi orqali. Faqat ota-ona emas, murabbiysi orqali ham unga ta'sir ko'rsatishga, ko'proq o'sha vazifalar berishga, qiziqtirishga harakat qilish kerak. Negaki o'sha shu darajaga yetish uchun albatta mehnat shu bilan birga faqat mehnat emas, uni o'z vaqtida dam olishi, o'z vaqtida bir o'yinlar o'ynashi, o'z vaqtida bir nima deydi, filmlar ko'rishi, kitob o'qishi, uni bir kompleks olib borishga harakat qilish kerak. Ko'p ota-onalar xohlaydiki shu o'g'li agar o'sha 3 yosh yo 4 yoshda mana Nodirbek shug'ullangan ekan deb o'sha 3 yosh 4 yoshdan unga nagruzka berishni boshlasa, bola bezib qoladi. O'sha uchun hamma tomonni hisobga olish kerak. Agar birdan o'shanaqa og'ir nagruzkalar beraversa, unaqa nimaga erish juda qiyin natijaga. Обратный nima ketishi mumkin. То есть yaxshi tomonga emas, yomon tomonga ketib qolishi mumkin. То есть bolada qiziqish bo'lgan bo'lsa ham so'nishi mumkin. O'sha uchun mana shu tomonlarni hisob qilish kerak bo'ladi. Mana 3-4 yosh deyapsiz. Hozirgi ayrim ota-onalarimiz hamma ham deya olmayman. Hozirgi ota-onalarimiz 3-4 yoshli farzandiga e'tibor berishi kam, chunki 3-4 yoshda bola hech narsani olmaydi deb o'ylashi mumkin-da. Ayniqsa sizga o'xshab poytaxtga kelib yashayotganlar bu paytda pul topish bilan shug'ullanayotgan bo'ladi. Aynan ota-ona sifatida sizlar aynan 3 farzandni mana shu darajaga olib chiqish uchun qanday imkon topdingiz? Buni ota-onalarimiz uchun bir tavsiya deb qabul qilasiz va javob berasiz deb umid qilaman. Imkoniyat albatta juda qiyin bo'lgan. Buni mana oldingi intervyularda ham oysa ham aytib o'tgan. Qiyinchilik albatta bo'lgan, negaki oilada men o'zim ishlardim, faqat harbiy bo'lganim uchun ko'proq nima deydi, xizmat safarlarida nimalarda bo'lardim. Endi asosiy o'sha farzand tarbiyasi bilan oilasi shug'ullanadi. Shuning uchun ota-onalarga nima demoqchiman? Albatta bolalarni
o'qitish, shunday bir tarbiyalash, ularga sharoit yaratib berish uchun albatta mablag', to есть moddiy tomondan kerak narsa, busiz albatta juda qiyin. Qiyin, ayniqsa poytaxt katta shaharlarda. Lekin yana bir tomonni o'ylash kerakki, o'sha uyda bolalar bilan shug'ullanadigan odam bo'lish kerak. Masalan, oyisi o'zini xizmat karyerasidan voz kechgan. Nodirbek tug'ilgandan keyin oyisi ham harbiy xizmatchi bo'lgan. Harbiy xizmatchi bo'lgan. Nodirbek tug'ilmasdan oldin harbiy xizmatga chaqirilib, harbiy xizmatchi bo'lib xizmat qilgan. Keyin Nodirbek tug'ilgandan keyin o'ylab ko'rib, akasi, o'zi opasi maktabga borish boshlangandan keyin biz oilaviy kelishib oyisi xizmatdan bo'shadi va bolalar bilan shug'ullanar ekan. Faqat uyda uy bekasi va bolalarni o'sha shaxmatga qiziqish boshlangandan keyin o'sha murabbiylarga bilan shug'ullanish boshlagandan keyin katta akasi bilan opasi, keyin Nodirbekda qiziqish boshlandi, bog'chaga borgandan keyin o'sha 3.5-4 yoshlarda. Undan keyin o'sha uyda albatta bolalar bilan ishlaydigan, to есть ularni nazorat qiladigan, o'qishga borishini, shug'ullanishini, umuman yotib turishini nazorat qiladigan odam bo'lish kerak. O'shandagina bir narsaga erishish mumkin. Albatta katta mablag' nima bu narsani hal qiladi deb ancha yordam beradi-yu, lekin agar o'shani to'g'ri yo'naltirmasa, o'sha mablag'ni, o'shanda mablag'ni o'sha bolalarga to'g'ri yo'naltirmasa, to'g'ri bir joyga ishlatilmasa, u narsa hech qanaqa foyda bermasligi mumkin. Shuning uchun bu tomonda ham o'ylash kerak. Demak, keyin ham uyda qolganlardan keyin, masalan, moddiy qiyinchiliklar boshlangan bo'lishi mumkin. Endi boshlandi, ja unchalik nima emas, lekin baribir o'sha bor edi, bor. Endi biz moddiy qiyinchilikka qachon duch keldik? Qachonki xalqaro musobaqalar boshlangandan keyin. Xalqaro miqyosga chiqish boshlangandan keyin. Negaki bir yilda masalan o'sha Osiyo birinchiligi yoki jahon birinchiligiga chiqib kelish u bir yilda bir ikkita xalqaro musobaqa bo'lishi mumkin. Uni o'sha davlat tomonidan nima qilinish kerak edi. Lekin o'shanda ham oyisi birga borish kerak. Negaki u yosh bola, bolani uni yotib turishi, o'ynashi, shug'ullanishi u chet davlatda. U yerdagi taomlar unga to'g'ri kelmasligi mumkin, masalan. Ayniqsa mana Hindiston yoki o'sha Janubiy Osiyo mamlakatlari o'sha Filippinga birinchi marta xalqaro musobaqaga borgan Nodirbek aynan birinchi murabbiysi bilan, Ravshan Shukurov bilan, albatta opasi bilan birga borgan. Lekin u yerdagi masalan taomlar hali yosh bolaga 5 yoshli bolaga albatta ta'sir ko'rsatadi. Uyda yubirmagan narsalar yemaydi u. To'g'rimi? O'shuning uchun ham o'sha undan keyin oyisi bilan birga boradigan bo'ldi. Oyisi o'sha mehmonxonada iloji boricha biz mehmonxonada shunaqa kuxnyasi bilan, o'sha oshxonasi bilan bor nomerlarni olishga harakat qilamiz. O'sha joyda o'zbekcha o'zimizning milliy taomlarni tayyorlashga harakat qilgan. Shuning uchun ham o'sha bola o'z uyidagidek his qilmasa, boshqa davlatda ham, boshqa joyda ham o'z uyidagidek his qilmasa, unda o'sha ruhiyatiga o'zgarish seziladi. Musobaqada ham bu narsa seziladi. To есть ta'sir qiladi musobaqadagi o'yiniga. Shuning uchun mana shu tomonlarni ham o'ylash kerak bo'ladi. Keyinchalik o'sha xalqaro musobaqalar o'sha bitta ikkita musobaqa bilan bola o'sishi qiyin yiliga. Uni ko'proq o'sha o'zi darajasidagi musobaqalarga yo'naltirish kerak bo'ladi. Ana o'shanda biz ozgina qiyinchiliklarga duch keldik. Iloji boricha harakat qildik. O'sha endi Allohga shukur, o'sha akalarim ko'lar yordam berib so'rishdi. Vaqtida qarz olgan vaqtlarimiz ham bo'ldi. Negaki qandaydir o'sha muhim musobaqa bor, unga o'sha taklif bor, lekin mablag' yo'q. Lekin mana shu paytlari kerak paytda o'sha qarz olishga ham
majbur bo'ldik, lekin o'sha narsalar mana o'zining mevasini berib, shuning darajasiga erishyapti. Hozir mana Allohga shukr, o'zini ancha o'sha tutib olib, o'sha har qanday musobaqa nimalarga undan keyin o'zi natijalar ko'rsata boshlagandan keyin reytingiga qarab xalqaro o'sha musobaqa tashkilotchilari ham taklif qilishga o'tishdi-da, o'sha bu Nodir bir masalan eng dunyoning eng yosh shaxmatchisi, grossmeysteri nimasini bajardi. O'sha Rossiyada, Sankt-Peterburgda mana shu nimalardan keyin o'sha tanila boshlagandan keyin xalqaro maydonda xalqaro musobaqalarga ham takliflar tusha boshladi. Bu takliflar bir tomondan yaxshi, tashkilotchilar o'sha mehmonxona bepul oyisi bilan birga bir xil paytlarimiz taklif qilishadi. Endi hozirda albatta katta musobaqalarga o'zlari taklif qilishadi. Negaki o'sha reyting 2700 dan oshgandan keyin bu musobaqalarga o'sha organizatorlar taklif qiladi. Endi chiptalar, nimalarga xarajatlar bo'ladi. Bu narsa o'zini mevasini beryapti. Endi shu narsalarga ozgina nima qilib sabr bilan shoshilmasdan hamma narsa mehnat. Mehnat mashaqqat orqali erishiladi. Hech qachon olma pish og'zimga tushdi, osmondan tushmaydi. Harakat qilish kerak. Iloji boricha o'sha hamma tomonni hisobga olish kerak. O'sha musobaqalarda ham yoshlar, o'sha yosh bolalar o'zini darajasiga qarab borish kerak musobaqalarga. Juda kuchli musobaqaga borib bola hali musobaqaga agar tayyor bo'lmasa, uni ruhan sindirib ham qo'yishi mumkin musobaqa. Negaki faqat yutqizish, yutqizish, o'zidan juda kuchli raqiblar bilan o'ynagan paytda yutqizish, yutqizish, unda уже bu mag'lubiyatga nima deydi? Chidolmasligi mumkin. Ruhan sinib ham qolishi mumkin bola. Ana shu tomonlarni ham hisobga olish kerak. Shuning uchun ham musobaqalarda ham o'sha bolani darajasiga qarab, o'rdagi o'sha ishtirokchilarni tarkibiga qarab murabbiy bilan kelishgan holda tanlab borsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bolani o'sishiga yordam beradigan musobaqalarga borish kerak. Musobaqalarga ishtiyoq bo'ladi, o'sha g'alabaga erishavergandan keyin o'zida kuch paydo bo'ladi, ishonch paydo bo'la boshlaydi. O'sha murabbiysidan o'rgangan narsalarni qo'llagandan keyin ko'proq yana murabbiysi bilan ishlashga harakat qila boshlaydi. Endi musobaqadan keyin albatta o'sha kamchiliklarni yo'l qo'ygan, kamchiliklarni o'yindagi qanaqa kamchiliklar bo'ldi, o'shalarni albatta tahlil qilish kerak. Shunaqa murabbiylar bilan shunda mana shunday tarzda ishlansa, bolaga juda katta foyda beradi. Mana ko'ryapmiz Nodirbekning jahon miqyosidagi nufuzini. Boshqa davlatlardan ham, boshqa davlatlar nomidan chiqish takliflari ham bo'ldimi? Albatta bo'lgan. Bunga qanday javob berdi Nodirbek? Bo'lgan, bu hozir aniq 2014 yoki 2015 yilda Rossiyadan taklif tushgan, aniq taklif tushgan. Hattoki o'sha Moskva yaqinida Himki shahridan ikki xonali kvartira ham va'da qilishgan. Agar o'sha Rossiya nimasiga o'tadigan bo'lsa, bayroq ostiga o'tadigan bo'lsa, shuningdek o'sha musobaqalarga nima qilamiz, yordam beramiz degan shaxsan meni o'zimga chiqishgan, telefon qilishgan, men gaplashganman. Endi boshqa davlatlarga o'tish nimasi Nodirbek nima qilib nima qilganimizda baribir o'sha 8 yoshida Nodirbek Sloveniyaning Maribor shahrida birinchi marta jahon chempioni 8 yoshgacha bolalar o'rtasida 7 yoshida erishgandan keyin o'zi O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib o'sha Garri Kasparov jahon 13-chi jahon chempionidan kubokni olib chiqqandan keyin уже unda уже o'zimizda O'zbekistonga bo'lgan muhabbat, o'sha bolada g'urur paydo bo'ladik. Shunaqa bir shundan keyin уже hech qanaqa boshqa davlatni o'ylash, nima
Kısa bu mu? Endi bu mu? Bugün de biz barıbır doğru düşündürüp, işte barıbır biz Özbekmiz, Özbek başka devletler barıbır çıkanak nümakmıyor. Niye ki biz Özbekistanlıyız, mana şu yerde kendi kanımız tökülgen. Elbette şu devlette nüfuzunu, şu devlette nümasını himoya qilishimiz kerak. Şunun için elbette Nazarbek hazır başka da devletke ötüş. Keyinchalik ham taklifler oldu. Mesela o'sha maktab bitirish chog'ida Amerika nüfuzlu üniversitelerden taklifler oldu. O'qishga taklif qilishdi. Shu bilan birga o'sha endi keyinchalik o'sha Amerika bayrog'i ostiga o'tish haqida menimcha biz o'ylab ko'rib hammasini tosh-taroziga nima qilib Amerikada o'qish nimasi emas, chet elda o'zimizda o'qib, o'zimizdagi mana shu oliy ta'lim tizimida o'qib, asosan sport karyerasini davom ettirish maqsad qilib o'z oldiga qo'ydi. Endi hozir mana shu maqsad yo'lida hozir harakat qilyapti. Xudo xolasa nasib bo'lsa Alloh nimasi bilan shu rapid bo'yicha jahon chempioni bo'ldi. Endi o'sha asosiy nimamiz o'sha standart klassik shaxmatni klassik yo'nalishi bo'yicha jahon tojini O'zbekistonga olib kelish. Shu harakat mehnat qilyapmiz. Mana shu juda mehnat qilyapti. Alloh nasib qilsa shu niyatga yetish maqsadimiz shu. Biz ana demak takliflar bo'lgan ekan. Takliflarga yarasha javoblar ham bo'lgan ekan. Xo'p, Nodirbekni o'zi mana 20 yosh bu aynan mustaqil fikrga insonni ega insonni yoshi. Qaysidir chet elda borib yashash, qaysidir chet elda borib hayotini davom ettirish takliflar o'zidan gaplar chiqmaganmi? Shunaqa men kelajakda ketaman yoki yo'q. Yo'q, endi hozircha bu haqda o'ylab ko'rishga bunaqa nimalar qilingani yo'q. Lekin albatta, masalan, baribir boshqa davlatlardagi o'sha yashash sharoiti yoki bo'lmasa o'sha ob-havo yoki turmush tarzi ko'rilganda albatta solishtirib ko'rilganda albatta o'z ustunliklari bo'ladi, lekin hozircha Nodirbek masalan hali 20 yoshda biz masalan uni qaydadir majburlab yoki nima qilayotgan joyimiz yo'q. Asosiy nimasi hozir shu aytganimdek shu maqsadga erishish, shu maqsad yo'lida hozir mehnat qilyapti. Kerak bo'lsa o'sha chet ellarga ham borib murabbiylar bilan shug'ullanyapti. Shuning uchun asosiy vaqti albatta musobaqalar Toshkent O'zbekistonda bo'lgan vaqtlarida ham albatta o'sha murabbiylar bilan internet orqali shug'ullanishga harakat qiladi albatta. Shuning uchun bu narsaga hozircha vaqt yo'q. Uni o'ylab bu haqda biz gaplashganimiz yo'q, to'g'risi aytdim. Yutqizgan paytlari qanday dalda bo'lasiz? Endi yutqizgan paytda albatta harakat qilamiz ko'ngilni ko'tarishga. Sport bu sport. Shuning uchun yutqizishni ham bilish kerak. Kuchli raqibdan o'sha yutqizuqdan ham qaydadir bir xulosalar chiqarish kerak deb uni albatta yupatishga harakat qilamiz. O'zi ham ancha hozir bu narsalarga o'sha to'g'ri tushunib yoshligida endi juda o'sha 7-8 yosh, 5-6 yoshlarda hali bir yig'lab ham turardi masalan yutqizganda, to'g'risi yig'lab turgani ham yaxshi bu narsani. Masalan o'sha ayniqsa o'sha murabbiysi marhum Dmitriy Qayimov aytib turardi, negaki juda bir tajribali murabbiy edi. Bolani yig'lab turgani ham ma'qul. Nega? Negaki u o'zini natijasiga befarq emas. O'sha yig'lagan payti o'zidagi g'uborlar chiqib ketadi. Birinchidan ancha stresslar yo'qoladi. Eng asosiysi u befarq emas o'zining natijasiga.
Şunun için hem yığılaganım yomon emas deb dalda berib turardi. Endi hozir yutqizgan payti biz albatta har tomonlama dalda berishga harakat qilamiz. Negaki albatta mag'lubiyatga uchrash sportchi uchun ruhan katta bir zarba. Zarbani ham ko'tarib olish kerak sportchi. Shu narsaga ham ruhan ham jismonan tayyor bo'lish kerak. Shuning uchun ham iloji boricha Nazirbek musobaqalarga borganda sport bilan ko'proq shug'ullanishga harakat qiladi. O'sha mehmonxonalardagi sport xonalaridan foydalanishga ko'proq. Bundan tashqari agar manzarali joylar bo'lsa sayr qilishga harakat qiladi. Narsa shuning uchun ham ko'pincha iloji bo'lsa men asosan oyisi ko'proq birga borib mana shu musobaqalarda birga qatnashishga harakat qilamiz. Shuning uchun ham mana shunaqa natijalar sportchi o'zini uydagidek his qilish kerakda. Har qanday kimdir bo'lish kerak, eng yaqin odam. O'shanda ko'proq ayniqsa yosh bolaga. Hali pishib yetilmagan bolaga o'sha eng yaqin odam ayniqsa o'sha onasi. Yoshligidan onasi uyda bo'ladi-yu, tarbiyalaydi. Shuning uchun onasi ko'proq yonida bo'lsa, ko'proq foyda beradi. Sportchi uchun foydali demoqchiman. Shu tomonlarda agar hisobga olsa, mana ota-onalarga ham tavsiyam o'sha musobaqalarga o'sha eng yaqin o'sha bolani to'g'ri tushunadigan inson bilan borsa, birgalikda o'shanda ko'proq foyda beradi. Hozirgi kunda dunyoda shaxmat sport turi bo'yicha birinchi o'rinda turgan Magnus Carlsen. Nodirbek Magnus Carlsen haqida qanday fikrda? U 2-3 marta to'qnash keldi bu sportchi bilan, to'g'rimi? Va eshitgan bo'lsangiz agar, Carlsenning o'zi Nodirbek haqida qanday fikrda? Endi yoshligida Nodirbek o'sha Carlsen uni kumiri bo'lgan. Albatta birinchi marta 2015-yilda Qatar davlatining Doha shahrida bo'lib o'tgan Qatar Masters eng yirik xalqaro turnirda Nodirbek ham qatnashgandi. O'shanda Magnus Carlsen qatnashgan, u shu turnirda g'olib bo'lgan. Nodirbekda rasmi ham bor. Saytlarda nimalarda chiqib turadi. Nodirbek birga tushgan. Shuning uchun Nodirbek Magnus Carlsen albatta o'zini shaxmatda tarix shaxmat tarixida o'zini o'rniga ega. Juda katta bir o'ringa ega. Albatta o'sha 2012-yilda shaxmat tojiga ega bo'lgan bo'lsa, 2022-yil 10 yil davomida o'sha shaxmatni klassika turi bo'yicha ham hozir mana Rapid Blitz bo'yicha ham mana Samarqandda ko'rdik. O'tgan yili Qozog'iston poytaxti Olmaotada ham Qozog'iston Olmaota shahrida bo'lib o'tgan Rapid Blitz bo'yicha jahon chempionatida ham u ikkala yo'nalish bo'yicha ham chempion bo'lgandi. Bu yil mana Samarqandda ham shu chempionligini yana bir marta tasdiqladi. Endi bu o'z-o'zidan emas, albatta katta mehnat samarasi, shu o'z ustida ishlash, nafaqat o'zi balki murabbiylar komandasi bilan ishlash. Shuning uchun albatta Nodirbek ham o'sha Carlsendan o'ziga xos xislatlaridan, qanday o'zini tutishi nimalaridan andoza olishga harakat qilsa kerak. Meni fikrim bo'yicha uni o'sha yaxshi xislatlaridan, xarakterlaridan, ayniqsa kurashuvchanlik, uncha-munchaga taslim bo'lmaydi. Mana Samarqandda ham ko'rdik, ayniqsa Blitz yo'nalishidagi o'yinlarda durang, vaziyat durang. Raqibi ham naqa bir kuchsiz o'yinchi emas. 2700 oshiq. Lekin oxirigacha o'ynayapti. O'sha raqibini setnotga tushirib, o'sha durang vaziyatni g'alabaga aylantiryapti. Bu ham bir sportchini nima deydi? Shunday bir xislatida uni chempionlik bir nimasi, nima deydi? Jangovarlik bir xislati, hech qachon taslim bo'lmaslik har qanday vaziyat. O'sha durangga ham rozi bo'lmaslik, o'sha g'alabaga intilishi,
Bir an güzel bir, o özümüzden hasıl bulmaydı. Bu yıllar devamında pişirilerdiğin, şey, şekillenerdiğin bir hıslatta sporcu için. Şunun için Nadir Bek elbette benimce şu o, Magnus Carlsen diyen şuna kadar hıslatlarını özüge alışık hareket kısa gerek. Benim fikrim bu için. Carlsen'e geledigen bu sek elbette Carlsen, Magnus Carlsen, Nadir Bek hakkında elbette ancak önce fikirlerim bildirip ötken, mesela şu Samarkand'da bulup ötken Jahon Chempionatı'nda bana yakında bulup ötken Jahon Chempionatı'nda matbuot konferansiyasında men özüm ham şurada katnaştım. Nadir Bek katnaştı, Carlsen, Magnus Carlsen katnaştı. Onun için deyim, aytıp ötti, şu rapid boyunca Nadir Bek deyim, mesela şu Jahon Chempionligi da'vogarlik qilishi mumkin deb. Albatta mana rapid yo'nalishida Nadir Bekda 12-chi turda Carlsen bilan uchrashdi. O'yinda duch keldi. Albatta durang bo'ldi. 13-chi turda yana bir rossiyalik iqtidorli yosh shaxmatchi bilan unda ham durang bo'ldi. Agar ikkovdan birovda g'alaba qozonganda kuchli uchlikka kirish ehtimoli yo'q emas. Shu bilan ham baribir o'sha 9 ochko bilan 13 imkoniyatdan 9 ochko bilan o'sha 3-dan 14-chi o'ringacha nimalarni bo'lishdi. Bu ham deb qaraganda Nodir Bek 9-chi reyting nimada start olgan bo'lsa, o'yin musobaqani o'sha 9-chi 3-dan 12-14-chi o'rinlarda yakunladi. Bu degani o'zini darajasida o'ynadi. O'zini darajasida o'ynadi degan. Shuning uchun agar Alloh yana bir nima deydi? Omad degan narsa ham bor-da sportda. Omad ham juda bir katta rol o'ynaydi, muhim rol o'ynaydi. O'sha omadi kelganda edi, biron bir partiyada yo o'sha ikkita partiyadan bittasida. O'sha kuchli uchlikda masalan kamida o'sha ikkinchi o'rin, birinchi o'sha sovrinli o'rinni egallash mumkin. Shuning uchun omad ham katta bir rol o'ynaydi. Masalan biz 2021 yilda o'sha Polsha Varshava shahrida bo'lib o'tgan jahon chempionatida Nodir Bek hech qachon o'sha aynan jahon chempioni bo'ladi degan bir qanaqa bir faraz yo'q edi-yu, baribir har bir sportchi harakat qiladi har qanday musobaqada yaxshi natija ko'rsatishga, o'zini natijasini yanada yaxshilashga. Lekin mana o'sha Allohning hayoti bilan o'sha yerda o'sha Magnus Carlsenni ham 10-chi turda yengdi. Masalan, omadi kelib, u yerda durang vaziyat edi. Masalan, o'sha Magnus Carlsen durang qilishni xohlamadi. Xohlamasin, xohlamagani uchun xato qilib, o'sha xatosidan Nodir Bek unumli foydalanib, mana o'sha yutib, uni yutgandan keyin 13 turda yakka peshqadam bo'ldi. Undan keyin o'sha yana 2-ta 3-ta juda bir qiyin vaziyatda durangga erishdi. O'sha yutqizuq pozitsiyalarda, yutqizuq partiyalarda durang qilib o'sha taybrekkacha borib, taybrekda ham mana o'sha rossiyalik Yan Nepomnishni mag'lub etib jahon chempioni bo'ldi. Bu ham bir omad degan narsada Allohning bir inoyati. Agar shunaqa bir sportchini omadi keladigan bo'lsa, hech narsa emas-da. Shuning uchun omadam bir katta rol o'ynaydi. Biz albatta har bir musobaqadan atrofda duo qilib turamiz, Allohdan so'rab turamiz. İşte men ham, oysi ham, hamma yaqinlar o'sha duo qilib turamiz. Ayniqsa mana keyingi paytlarda o'sha muxlislari ham, mana o'zbek muxlislari hamma nimalarda ko'p turamiz. Mana shu muxlislarga shu fursatdan foydalanib o'zimni minnatdorchiligimni bildirib turaman. Ayniqsa o'sha Alloh omadini bersin. Mana shunday bir yaxshi tilaklar bildirib turadigan muxlislarga o'zimni katta bir minnatdorchiligimni bildiraman. Nodir Bek e'tibor berganmiz, chet elda bo'lsa ingliz tilida intervyu beradi. Yana nechta tilni biladi? Nodir Bek hozircha o'sha 3-ta til. O'zbek o'zimizni ona tili, rus tilida, negaki maktabda rus tilida o'qigan. И ингилис тил. Ингилис тил. Да, бир вақти бўлганда араб тилини ҳам
o'rganishga harakat qilib, nimalarni nima qilib turadi, o'rganib turyapti. Endi Xudo xolasa o'sha til bilgan el biladi dedi-ku. Shuning uchun tilga qiziqish kuchli. Xudo xolasa yana boshqa tillarni ham eng mana hozir o'sha ispan tili ham masalan dunyoni kamida 30% odamlar gaplashadigan. O'sha tilni ham balkim o'rganish mumkin. Vaqt asosiy faktor, omil bu vaqt. Shuning uchun vaqt masalasi ko'ramiz. Farzandlaringizni aynan Nodirbekni emas, umumiy farzandlaringizni olib qaraydigan bo'lsak, tarbiya borasida nima deydi? Qattiqqo'llikning eng yuqori cho'qqisini qanday holatda ko'rsatgansiz ularga? Qattiqqo'llik o'zim harbiy bo'lganim uchun juda ham bir uyda masalan qattiqqo'l bo'lishga harakat qilmayman, to'g'risini aytsam. Negaki, o'zi harbiy xizmatda baribir xizmatdan charchab kelasiz uyga. Uyda ham yana o'sha rejimda nima qilishni men o'zim xohlamayman. Endi uyda mendan ko'ra oysi qattiqroq. Bolalar uchun, farzandlarim uchun. Negaki, oysa ertalabdan kechgacha ular bilan birga bo'lgani uchun iloji boricha ularni o'sha endi qattiqqo'l qanaqa sifatda albatta o'sha o'z vaqtida uxlashi, o'z vaqtida turishi, o'z vaqtida shug'ullanishi, maktab darsliklarini qilishi, repetitorga borishi, bu hammasi o'sha oyisi nazorat qiladigan o'sha bolani bir albatta rejimga solib o'sha kunlik bir intizomga o'rgatsa albatta yaxshi natija beradi. O'sha bundan tashqari o'sha har xil dam olishga faqat kuni bilan emas bola zombiga o'xshab faqat o'sha o'yin deb hamma narsani o'qishda ham jismoniy mashqlarda ham yoki repetitorga borishda ham to'xtatib qo'yib faqat o'sha o'yinga berilib ketadi. Negaki hozirgi o'yinlar o'sha ayniqsa internet o'yinlari odamni o'ziga tortadigan o'yinlarda uni qancha boyagi o'ynaversangiz o'sha o'yinga berilib shuni oxiriga yetishga harakat qilasiz, to'g'rimi? O'zimiz ham masalan o'ynab ko'rganmiz bir xil o'yinlarga. Shuning uchun agar o'sha to'g'ri hamma narsani me'yorida juda ham qattiqqo'llik albatta to'g'ri kelmaydi. Bundan tashqari endi o'sha akasi, opasi eng asosiysi oilada o'zingiz ibrat bo'lishingiz kerak bolaga. O'zingizni o'sha yomon xislatlarni yo'qotishga harakat qilishingiz kerak. Ularga, ya'ni o'zingiz ibrat bo'lishingiz kerak-da, namuna bo'lishingiz kerak. O'shandagina bolada o'sha yaxshi nimalar xislatlar rivojlanadi. Agar o'zingiz og'izda bunday qilish kerak deb o'zingiz amal qilmasangiz bola narsaga xuddi o'sha siz qilgan ishni qiladi. Shuning uchun men ham o'zimiz ham qo'ysa ham biz ham o'sha har xil yomon odatlarni tashlashga harakat qildik, ayniqsa bolalar kattargan sari ulg'aygan sari. Endi hozir уже nevaralar bor, nabiralar bor. Shuning uchun iloji boricha o'zimiz ham bolalar bilan birga tarbiyalanyapmiz desak to'g'ri bo'ladi. To'g'risida yana qayta tarbiyalanyapmiz. Shuning uchun o'shandagina natija bo'ladi. To'g'risi. Mana Nodirbek kabi mashhur sportchilarni o'ylashadiki, yoshligidan faqat o'qigan deb. Shu uchun ham balkim farzandlarini shu sizday balkim rejim bilan tarbiyalayotganlar bordir. Lekin aynan telefon va televizordan qanday qilib telefon va televizor ta'siridan qanday olib chiqa oldingiz? Endi 3-4 yoshda multfilm ko'radigan yoshi bo'ladi. O'smir paytida ham
qanaqadir filmlarni, o'yinlarni saydosi bo'ladi. Endi yoshligida ham o'sha multfilmlar nimalari ko'rilardi. Iloji bo'lsa biz o'sha ingliz tilida, ingliz tilida o'rganish uchun. Ingliz tilida multfilmlar o'sha kasetalarni olib kelib qo'yib bergan vaqtlarim ham bo'lgan. Tilni ko'proq o'rgansin. Mayli multfilm ko'rsin, shu bilan birga o'sha tilni ham o'rgansin. Parallel ravishda. Bu foydali bo'lsin o'sha ko'rargan multfilmda. İli filmi o'sha bolalar uchun bo'ladigan filmlar o'sha chet tilida bo'lsa, shuning uchun ham mana Nodirbek hozir bemalol ingliz tilida gaplashadi, so'zlashadi. O'shani foydasi. Shuning uchun har bir o'sha nimadan ham o'sha telefonda ham yoki kompyuterda ham foydali tomonini harakat qilish kerak, olishga, ko'rsatishga. Uni faqat taqiqlab bo'lmaydi. Faqat taqiqlab yopib qo'yib. Negaki odam inson shunaqa insonda bir nima borki, taqiqlangan joyga harakat qiladi. O'zim bilsam, to'g'rimi? Nima ekan shu? Qiziqadi, to'g'rimi? Nima uchun taqiqlandi shu? Nimaga? Degan savol tug'iladimi? Bolada bu narsa juda kuchli bo'ladi. Shuning uchun uni taqiqlash emas, o'sha narsani foyda tomonini o'ylash kerak, foydali tomonga yo'naltirish kerak, iloji bo'lsa. O'shandagina yaxshi bir natijaga erishsa bo'ladi, to'g'ri. Tushunarli. Mana eng ko'p necha yildan buyon shaxmat sport turi bilan shug'ullanadi. Eng ko'p topgan gonorari deymizmi yoki pul mukofoti qancha bo'lgan? Endi hozir aniq yodimda yo'q. Negaki topishdan ko'ra o'sha topilgan pullarni biz nima deydi? Ko'proq u biz rasxod qilamizda. Negaki murabbiylar, o'sha nimalar, mashg'ulotlar, chet elga borish, kelish, undan tashqari chet eldan ham kelib turadi. O'yinchilar Toshkentga taklif qilib turamiz. O'sha ularni ham kelishi, ketishi, yotish, turish hammasi albatta mablag' talab qiladi, to'g'rimi? Shuning uchun sportchi har tomonlama o'sish uchun albatta har xil darajadagi o'sha Nodirbek darajasidagi sportchilarni taklif qilishga to'g'ri keladi yoki Nodirbek darajasidagi murabbiylarni taklif qilishga to'g'ri keladi. Bu albatta hammasi mablag' bilan bog'liq. O'sha uchun mana yaqinda ham Nodirbekdan yilni 2023 yil shunday kuchli 10-talikka kiribdi deb nima qilishdi, hisob kitob qilib chiqarishgan ekan. Albatta bu o'sha musobaqalardan olinadigan mablag'lar o'ziga yarasha, lekin shunga yarasha rasxodam bor. Demak, yaqinda e'lon qilingan Nodirbekning 2023 yildagi topgan daromadi $190,000 deb xabar chiqdi internet ijtimoiy tarmoqlarida. Bu demak haqiqat. Shundaymi? Endi men hozir aniq sizlarga ayta olmayman. Bu narsani biz hisob-kitob qilganimiz yo'q, to'g'risi. Qancha topdi, masalan, uncha topdi, masalan, yil davomida tam deb biz unaqa hisob-kitob yuritmaymiz, to'g'risi. Ko'pincha o'sha ketadigan rasxodlar, nimalar hisoblanadi. Shuning uchun aniq men sizga hozir shu ma'lumot to'g'ri deb ma'lumot bera olmayman, to'g'risi. Negaki qancha ketyapti, nima qilinyapti, qayga ketyapti, uni hisobini yuritib borish juda bir qiyin masala. Negaki mana o'zingiz ham bir yildan beri Nodirbekni intervyuga chaqirilmayapti, bilasiz. Negaki har doim chet elda oyisi bilan ko'pincha men ham mana ikki marta borib keldim o'sha Jahon Kubogiga, yana Turkiyaga musobaqalarga. Bu hammasi albatta nima rasxod. Shuning uchun lekin to'g'ri hozir o'sha nima deydi rasxodi bilan o'sha topayotgan puli o'zini o'zi qoplab, masalan o'zini ancha
o'zimiz ham ancha masalan avvalgidek moddiy tomondan qiynalayotganimiz yo'q, to'g'risi. Bu albatta o'sha mehnatning orqasida. Mehnatning orqasida. Shunaqa. Ustozlar haqida gaplashsak, ustozlaridan Ravshan birinchi ustozi Ravshan Shukurov. Ravshan Shukurov. Hozir adashmasam Rustam Qosimjon. Rustam Qosimjon. Ustozlar o'sha Nodirbek birinchi ustozi Ravshan Shukurov bilan shug'ullanish boshlagan bo'lsa, keyinchalik marhum Dmitriy Qayumov, xalqaro grossmeyster Dmitriy Qayumov bilan shug'ullandi. O'sha undan keyin Saidali Yo'ldoshov xalqaro grossmeyster, Jahongir Vohidov, hozir mana Rustam Qosimjon bilan shug'ullanyapti. Albatta yana undan tashqari boshqa murabbiylar ham bo'lib turadi. Ularni hammasini nima qilish shart emas. Endi asosiy hozir o'sha Rustam Qosimjon bilan shug'ullanyapti. Chet eldan qaytayotganda, chet elga ketayotganda nima olib ketadi-yu, chet eldan qaytayotganda nima olib keladi? Yoki hech narsasiz ketib, hech narsasiz keladimi? Endi biz ayniqsa oysi o'sha mana bu asosiy Hindiston yoki o'sha Janubiy Osiyo mamlakatlari o'sha o'zimizni juda bir taomlarni yeyish, ayniqsa Xitoy taomlarini tanovul qilish qiyin, ular taomlariga o'rganish. O'sha uchun iloji boricha o'zimizdagi o'sha o'zimizdan guruch o'sha kerakli masalliqlarni olib ketishga harakat qiladi iloji boricha. Yoki bo'lmasa o'sha yerda sotib olib tayyorlashga harakat qiladi. Shuning uchun iloji boricha o'zimizdan keyin o'sha quruq mevalar organizm uchun kerak bo'ladigan shu narsalar olib ketiladi. O'sha chet elda topish qiyin bo'lgan narsalar. U yoqdan albatta suvenirlar har xil o'sha joyga bo'ladigan bir esdalik nimalar olib kelishadi. Hozir mana o'sha jiyanlari bor, jiyani ikkita jiyanlariga ko'proq sovg'alar olib kelishga harakat qiladi. Nodirbekning homiysi bormi yoki unga homiy bo'lib chiqqanlar bormi? Hozir mana bir yildan beri Aloqa bank homiylik qilyapti. Nodirbek o'sha bankda yuzi hisoblanadi, ambassador. O'sha uchun fursatdan foydalanib mana shu Aloqa bank rahbariyatiga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu Nodirbekni qo'llab-quvvatlayotganidan. Undan oldin albatta o'sha yoshligida o'sha biz mablag' yetmagan paytlari ko'p tashkilotlarga murojaat qilganmiz. Ayniqsa o'zim ko'p tashkilotlarga borib murojaat qilib o'sha hech bo'lmasa o'sha avia chiptalarga yordam beringlar degan maqsad bilan ko'pgina kompaniyalar, o'sha aloqa kompaniyalari ham endi hozir aytib o'tirmayman nimalarda. Boshqa tashkilotlarga ham murojaat qilganmiz, to'g'risi. Bir xilida nima qilishgan, ayniqsa mana Gross Insurance sug'urta kompaniyasi. Bir ikki yil ancha yordam berdi. 4-5 ta xalqaro turnirlarga borib kelishga o'yisi bilan moddiy tomondan bular ham o'sha paytda Nodirbekni mana shu darajaga yetishiga ancha yordam bergan narsalar. Shuning uchun ularga ham o'z tashakkurimni bildiraman. Hali ham kerakli paytda hamkorlik qilib turamiz o'sha yaxshi insonlar bilan. Mana shunday yordam bergan insonlarni hech qachon yodimizdan chiqarmaymiz albatta. Nodirbek bu darajaga yetguncha nimada qiynaldi va tengqurlarini aynan mana shu sport turini yoki umuman sport turini xohlab o'zini
ayam aytgan tengqurlarini mana shu narsada qiynalishini xohlamaydi. Endi qiynalish o'sha biz boy aytganimdek asosan o'sha musobaqalarda qatnashish masalasida ko'pincha mablag' masalasida. Mablag' masalasida. Negaki o'z vaqtida mana Nodirbek o'sha jahonning eng yosh grossmeysteri degan unvonda 13 yoshu necha kunligida o'sha bajargandi. O'shanda o'sha narsani masalan 1 yil oldin ham bajarishi mumkin edi, agar unda sharoit bo'lgan. Nega unda shunaqa potensial bor edi. Lekin bizda o'sha sharoit bo'lmagan. Negaki mana hozir o'sha o'sha yoshdagi bolalar o'sha undan keyin bajargan bolalar hindistonlik ayniqsa ikkita grossmeyster yosh bolalar ular bir yilda buni mana o'sha shaxmat sharhlovchisi bor Husayn Karvon. Husayn aka nishoni ma'rifat gazetasining bosh redaktori u kishi ayniqsa bu statistikalarda juda yaxshi olib boradi, nima qilib boradi, kuzatib boradi, hisoblab boradi. Bunaqa narsa bu ma'lumotlarni nima qilgan? E'lon ham e'lon ham qilib boradi, e'lon ham qilgan rahbarlar. Ayniqsa o'sha Nodirbekka homiy kerak deb bir necha maqolalar ham chop etgan, narsa ham ancha yordam bergan. Hammanan ruhan bizga. O'sha uchun o'sha paytda agar Nodirbekda ham mana shunday o'sha tengqurlari kabi sharoit bo'lganda edi, sharoit bo'lganda edi. O'sha rekordni yangilash aniq edi. Masalan o'sha Karyakinni rekordini endi o'sha amerikalik Hindistondan chiqqan bola yangiladi. Uni Nodirbek o'sha payt bajarardi. Agar shunaqa bizda shunaqa sharoit bo'lganda o'sha bolalardagidek sharoit bo'lgan. Nodirbekda bunaqa potensial bor. O'sha 7 yoshida ham, o'sha 8 yoshida ham, 9 yoshida Georgiy Agzamov turnirida 2 ta grossmeysterda ketma-ket yutgan. Birinchi, ikkinchi turda o'sha Belarusiyalik, ikkinchi turda Qozog'istonlik, uchinchi turda Moskvalik Mejnorodni masterda yutgan. 9 yoshida. O'sha potensial bor edi. Prosta bizda o'sha sharoit unchalik o'sha ulardagidek yiliga masalan 15-20 ta turnirda o'smir qatnashishga sharoit to'g'ri kelmagan. Aynan o'tgan yil ma'lumcha 2023 yil. Endi 2023 yil endi hozir Nodirbekni o'zini taklif qilishyapti. Tashkilotchilar. Negaki Nodirbek o'sha 2700 reytingdan o'tdi. A yoshligida hali hech kim tanimagan, nima qilmagan bolani hech kim kelib taklif qilmaydi. U ularga kerak emas. O'sha xalqaro musobaqalar tashkilotchilari ham o'sha taniqli, nufuzli, o'sha 2700 reytingga ega bo'lgan shaxmatchilarni taklif qiladi. Nima uchun? O'sha musobaqaning nufuzini oshirish uchun. Nufuzini oshirish nima uchun? Reklama. O'sha sponsorlari o'zini reklamasin. Maqsad shu. Shuning uchun agar o'shanday nima bo'lganda biz o'sha paytda shu potensialni bajarardik. Shuning uchun Nodirbek ham bir ikki mana bu nimalarga bergan intervyularida ham aytib o'tgan, agar iloji bo'lganda o'sha bolalarga ko'proq sharoit yaratib berish. Mana hozir ancha o'sha Nodirbek, Nodirbekning o'rtoqlari mana o'sha oltin avlod shaxmat sportiga bo'lgan e'tiborni kuchaytirdi. O'sha Nodirbekda Varshavada jahon chempioni bo'lishi, 2022 yil Chennayda olimpiada chempioni bo'lishi O'zbekiston terma jamoasini shaxmatga bo'lgan e'tiborni kuchaytirdi. Butun O'zbekistonda, to'g'rimi? Ha. Bundan tashqari, hozir mana o'sha federatsiya raisi yoshlar agentligi direktor Alisher Zafarov Sadullay. Ayniqsa o'sha yoshlarni tarbiyalashda shaxmatning roli ayniqsa rolini ko'rib turib, mana shu narsada ham ancha o'zgarishlar, juda yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Bu narsa ham mana
O'zbekistonda Rapid va Bliss bo'yicha jahon chempionatini o'tkazish. Birinchi marotaba bunaqa katta yirik shaxmat bayramini O'zbekistonda o'tkazilishi bu bizni 5 yil oldin tushimizga ham kirmagan narsa edi. Mana uje O'zbekistonda bu narsani o'tkazilishi nima uchun? Birinchidan O'zbekistonda xalqaro maydondagi nufuzini oshiradi. İkinciden birge bana uşa Magnus Carlsen gibi uşken top şahmatçılar geldi. Özümüzde yaşlılar kurdu. Şu yaş, şahmatçılar da kurup şahmatke boyan kızı kış balları da yeni hem köyde mi? Üçüncüden turistler. Şey, prezidentimiz yurt başımıza itadı. Investisyeler geldi. Turistler de cevap kılışımız geldi. Bunlar ise uşa spor orkası. O'zbekistonda yana ham butun dunyoga tanitish, uni potensialni ko'rsatish, nafaqat o'sha madaniy nima tomonidan, balki o'sha bolalar, inson bolalarni potensialni, bizni xalqimizni potensialni ham ko'rsatish orqali. Intellektual potensialni ko'rsatish orqali. Bu juda katta voqea. Mana o'sha jahon chempionatini o'tkazilishi. Ertaga 2026 yılda olimpiada, şahmat olimpiada o'tkazilish. Bu o'zidan bo'ladigan narsa emas. Shuning uchun ham mana shu omillar hozir yosh shaxmatchilarimiz uchun yaratilayotgan sharoitlar albatta mana shunday nodirbeklarni ko'payishiga sabab bo'ladi. Biz o'zimiz qiynaldik, boshqalar qiynalishini hech kim xohlamaydi. Albatta, yani hem O'zbekistonda shunday taniqli sportchilarni yetishib chiqishi, O'zbekiston bir shaxmat davlatiga aylanishi, ana tarixchilarimiz yozishicha o'sha topilgan qazilma boyliklar o'sha Dalvarzin tepasida, Surxondaryoning Dalvarzin tepasida o'sha 3000 yil oldin beramiz, 3000 yil oldin topilgan shaxmat donachalari topilgan. Degani shaxmat O'zbekistonda paydo bo'lgan. Degan farazni o'ziga tortyapti. Endi buni albatta ilmiy tomondan isbotlash kerak. Agar isbotlanadigan bo'lsa, shaxmat vatani Hindiston emas, O'zbekiston degan nima ham chiqishi mumkin. Bu ham albatta o'sha shaxmatga bo'lgan qiziqishni yana ham uyg'otadi O'zbekistonda. Mana bokschilarimiz aynan shaxmat ustalarining shaxmatchilarning yutuqlari sabab mashinalar, uylar berildi. Nodirbekning o'ziga ham Spark avtomobil bilan va ikki xonalik uy berildi, to'g'rimi? 2021 yilda. Yo'q, 2018 yilda Spark avtomobili, bular butun jahon o'smirlar o'rtasida butun jahon shaxmat olimpiadasida chempion bo'lib kelishganda Spark avtomobili berishgan. 2021 yil ikki xonali uy berildi. Yurt boshimiz tomonidan. 2022 yil Equinox avtomobili olimpiadada. Bu narsalarni aytmoqchi bo'lganim sababi ko'pchilik ota-onalar aynan boks va hozir O'zbekistondagi boks va shaxmat yutuqlari sabab bolasini boksga yoki shaxmatga yo'naltirib yuboryapti-da majburan. Siz ularga nima degan bo'lardingiz? Men aynan mana farzandim. Ular farzandini darajasini, bilim darajasini emas, uyli yo mashinali bo'lish maqsadida birinchi o'ringa qo'yishayotgani azgina insonni o'ylantiradi. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi. Albatta, farz har bir ota-ona farzandini bir kamolini ko'rishni xohlaydi. O'sha rohatini ko'rishni xohlaydi. Albatta, yetuk bir inson bo'lib bir jamiyatga foyda keltiradigan inson bo'lishni xohlaydi. Shuning uchun har bir ota-onaning o'zini orzusi bor. Nafaqat ota-ona o'sha farzandlarimizni ham, yosh bolalarni ham, akalariga o'sha Nodirbeklarga havas qiladigan bolalar ko'p hozir, to'g'rimi? Nodirbek o'rtoqlariga o'sha Javohir, Shamsiddin, ularga ergashaman deydigan yosh bolalar ko'p. Shuning uchun nima demoqchiman? Endi albatta bu narsa yaxshi. Ayniqsa shaxmat bilan shug'ullansa bola hech qachon kam bo'lmaydi.
U albatta chempion bo'lmasligi mumkin. Lekin shaxmat sporti bolani har tomonlama rivojlanishiga juda katta rol o'ynaydi. Shaxmat sportini o'zi o'ynagan bo'lsangiz, masalan shaxmatni shaxmatda o'sha o'ylashga, o'zingizni harakatingizni ta'sir qilishingizga, masalan shu yerga yursam nima bo'ladi? Mana shu bir piyodani yoki bir o'sha sipohingiz. Shu yerga yursam nima bo'ladi? Uni natijasi qanday bo'ladi? Qanaqa natijaga erishaman? Bu hayotda ham kerak-ku, to'g'rimi? Ertaga mana shu ishga qilsam yoki shu ishni qilsam, ayniqsa tadbirkorlar uchun shaxmat juda bir kerakli sport o'yini deb o'ylayman. Nega tadbirkor bir investitsiya bir o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan odam o'ylaydigan, o'sha tahlil qiladigan, oldindan ko'ra biladigan odam bo'lish kerak, to'g'rimi? Shuning uchun sport, shaxmat sporti mana shu xislatlarni odamlar rivojlantiradi, o'sha farzand bolada. Bola ham o'zini keyingi hayotini nima qiladi, rejalashtirishni o'ylaydi. Masalan, men maktabni bitirganimdan keyin nima qilaman? Yoki o'sha 8-9 sinf yoki maktabni nechinchi sinf bitirganimdan keyin qanaqa til bilan shug'ullanaman? Til bilan shug'ullansam nima foyda ko'raman? Yoki qaysi bir oliy o'quv yurtiga yoki qaysi bir kasb egallayman? Tahlil qilish boshlanadimi? Shaxmatni ham xuddi shunday. Shaxmat shu yoshlikdan o'rgatadi. Bolaga singdiradi. Uni shakllantiradi. Xarakter bo'ladi. Shuning uchun undan tashqari aniq fanlarni o'zlashtirishga yordam beradi. Ayniqsa o'sha matematika, fizika, astronomiya, geometriya, algebra mana shu fanlarni o'zlashtirishga juda katta yordam beradi. Bizni o'sha ota-bobolarimiz bu nimalarimizni Amir Temur yoki boshqa buyuk olimlarimiz ham shatranj o'ynashgan. Nega? Arda o'sha fikrlashdi, nimani ayniqsa juda katta yordam beradi. Da. Shuning uchun ota-onalarga tavsiyam hech qachon farzandingiz o'sha shaxmat bilan shug'ullanishiga iloji boricha qo'lingizdan kelgancha sharoit yaratib bering. Undan chempion chiqmasligi mumkin. Lekin u hayotda o'zini o'rniga topishiga shaxmat juda katta yordam beradi. Uni majburlab hech kim chempion qilib yoki u shaxmatda yoki boksda qilib bo'lmaydi. Agar unda o'zida o'sha ishtiyoq bo'lsa, harakat bo'lsa, siz unga o'sha qo'lingizdan kelgancha sharoitni yaratib berib, to'g'ri yo'naltirib, uni o'z vaqtida rahbarlantirib, o'z vaqtida nazorat qilib, har tomonlama qo'llab-quvvatlasangiz, negaki o'zingiz ham o'sha shaxmat bilan yashashingiz kerak, agar shaxmatchi bo'lsangiz. Men o'zim ham shaxmat o'ynaganim uchun, masalan, kinez shaxmat bilmasdi. Bolalar shaxmat boshlagan payt. Men o'zim katta o'g'limga, qizimga o'rgatganman. Undan keyin o'sha qizim bilan o'g'limni, keyin Nodirbekni murabbiysiga oborib, olib kelib, shu mashg'ulotlar davomida oyisi ham shu shaxmatni o'rgandi. Hozir mendan yaxshi biladi. Negaki o'sha shaxmatdagi o'sha variantlarni, etyudlarni, partiyalarni, debyutlarni mendan yaxshi biladi. Sababi o'sha farzand orqali o'zi ham o'rganib, o'sha farzand bilan birga borib, birga turib kerak bo'lsa birgalikda o'sha murabbiy bergan vazifalarni birgalikda bajarib shu darajaga yetishdi. Shuning uchun agar siz farzandingizni yaxshi sportchi bo'laman deb bo'lishini xohlasangiz, sizni o'zingiz ham shu sport bilan shug'ullanishingiz kerak. Bolani o'zi bir o'zi agar uyda unda qo'llab-quvvatlovchi, yordam beruvchi, yo'naltiruvchi odam bo'lmasa qiyin. Murabbiy bilan birga juda u murabbiy 1 soat, 2 soat ishlashi mumkin. A siz uyda u bilan 24 soat birga bo'lasiz. O'shanda siz agar shaxmat tushunsangiz, bilsangiz, kerak bo'lsa birgalikda o'ynab tursangiz, negaki men o'zim o'ynab turardim. O'g'lim bilan, katta o'g'lim bilan, o'sha qizim bilan o'ynaganimda Nodirbek shu o'yinimizni ko'rib qiziqish paydo bo'lgan. Yoshligida. Bizni o'yinimizni ko'rib o'ynashimizni ko'rib qiziqish paydo bo'ldi. Keyinchalik oilaviy musobaqalar o'ynadi.
uyuşturup durardık. Kızık buluş için. Kızık buluş için. İşte bollar çerçemezliği, bizmezliği için. Uzunmam oynayıp, işten çerçep kesemem. Şu bollar bulan. Ne burad? Damolar. Bollar şahmat oynayıp. Onlar bulan kızıkıp. Kanaka dibi durgendi. Kanaka yangilik urgendi. Onlar da o şu kızıkış bulan. Siz de yutuştu boşlagenden ki, aynıksa. Nega ki, men o'zim o'rgatganman ben onlarga. Birinchi yurishlar. Keyinchalik ular meni yutuştu boşlagenden ki, mana men dadamni yutyapman. O'zi qiziqish nima deydi? Nima paydo bo'ladi. O'zini o'rtoqlarini yutuştu boşlagenden ki, undan ham kuchli qiziqish bo'ladi. O'zi nima deydi? Shu orqali yaxshi natijalarga erishish mumkin-da. Nega ki, bolani faqat o'zi unda qiziqish bo'lmaydi. Agar u bilan birgalikda kimdir shug'ullansa, yana o'ynasa, birga har doim birga bo'lsa, qandaydir bir hamroh. Agar yakkalanib qoladigan bo'lsa, unda qiziqish so'nadi. Shuning uchun oilaviy muhitam kerak. Oilada ham o'sha muhit bo'lsa, shunga yo'naltiradigan, shundagina mana shunday Nodirbekdek shaxmatchi tayyorlash mumkin. Yani uzun tecrübemle gidiyordum. Kattakon rahmat bugün de acayip sohbet için. Xudo xohlasa Nodirbekni o'zi bilan ham uchrashib, kelajakdagi niyatlari va yutuqlari haqida gaplashish nasib qiladi. Bugungi tashrif uchun sizga rahmat. Rahmat. Takliflaringiz uchun rahmat. Iloji boricha şu savollarga batafsil javob berishga harakat qildim. Shuning uchun saytlaringizda ham, ijodlaringizga ham katta rahmatlar. Rahmat. Muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat. Sağ bo'lasiz.